Bu she'rimiz onalardan uzr so'rash uchun. Agar yoqsa, bitta like, eshitib ko'ramiz. Katta davralarda she'r aytdim yonib, bahorni oldiga chiqdim quvonib. Yashadim, yashadim shu elni baxtiga qonib, sizga vaqt topmadim, sizga, onajon. Vaqt topdim, vaqt topdim do'stlarning diydori uchun, mashhur kishilarning suhbati uchun. Odamlarni arzimas g'iybati uchun sizga vaqt topmadim, sizga, onajon. Bolamga ko'ylaklar oldim rang-barang. O'zimga qarashga vaqt topdim arang. Demadim, demadim. Onamni bir borib ko'ray, sizga vaqt topmadim, sizga, onajon. Ko'pincha azobni bordim yelkalab, tashvishim aytdim bitta-bittalab, bir so'z demadingiz siz meni ayab, sizga vaqt topmadim, sizga, onajon. Kelsangiz uylarim yorishib ketar, baxtingizga mehrim qorishib ketar. Quvonchdan ko'zlarim yorishib ketar, sizga vaqt topmadim, sizga, onajon. Nima degan odam endi bo'ldim men? Bir borib dardlaringiz olib turmasam, insonligim yolg'on, farzandligim ham. Sizga vaqt topmadim, sizga, onajon.